Toshkentda Oliy Majlis Senatining 24-yalpi majlisi o'z ishini boshladi. Jumladan senatorlar tomonidan Tashqi ishlar vazirligining 2021-yildagi faoliyati yuzasidan axborot eshitildi. Shuningdek, yuqori palata a'zolari Mehnat kodeksini tasdiqlash, kiberxavfsizlik to'g'risidagi va reklama to'g'risidagi kabi O'zbekiston Respublikasining bir qator qonunlarini ko'rib chiqishdi. Yuqori palataning 24-yalpi majlisi Tashqi ishlar vazirligining 2021-yildagi faoliyati to'g'risidagi axborot eshituvi bilan boshlandi. Hisobot davrida vazirlik O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning tashqi siyosatiga muvofiq xalqaro maydonda respublika manfaatlarini ilgari surish, mamlakat rivojlanishi uchun qulay tashqi sharoitlarni ta'minlash, xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlar bilan o'zaro manfaatli hamkorlikni mustahkamlash, xalqaro munosabatlar sohasidagi davlat tuzilmalarining faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha faoliyat olib borgani ta'kidlandi. O'zbekistonning xalqaro maydondagi nufuzi ortib borayotgani tufayli Birlashgan Millatlar Tashkiloti va Yevropada Xavfsizlik va Hamkorlik Tashkiloti doirasida mamlakatimizning 50dan ortiq xalqaro tashabbusi bo'yicha 5ta maxsus rezolyutsiya qabul qilindi. O'tgan 2021-yilda mamlakatimiz tashqi siyosatida iqtisodiy diplomatiyaga ustuvor ahamiyat berildi. Yevropa komissiyasi tomonidan 2021-yil 10-apreldan boshlab O'zbekistonga GSP Plus tizimining benefitsiari maqomi berilgani mamlakatimiz tashqi siyosatining muhim yutuqlaridan biri bo'ldi. Vazirlik va mamlakatimizning xorijdagi diplomatik vakolatxonalarining tizimli va muvofiqlashtirilgan faoliyati natijasida 2021-yilda jami 686,3 million dollarlik 912 savdo bitimi tuzildi. Har tomonlama va ochiq muhokamalar yakunlari bo'yicha Oliy Majlis Senatining tegishli qarori qabul qilindi. Shundan so'ng yuqori palata a'zolari O'zbekiston Respublikasining Mehnat kodeksini tasdiqlash to'g'risidagi qonunga e'tibor qaratdilar. Qonunlarda ish beruvchi bilan yollamishi o'rtasida huquqiy munosabat teng emas edi. Ya'ni ish beruvchilar asosan o'zini targ'ibini, o'zini bosimini o'tkaza olardi. Bu safar O'zbekistonning demokratik prinsiplarga asoslangan tarzda bu huquqlar tenglashtirildi. Ya'ni ish beruvchi va yollamishlar teng huquqqa ega bo'ldi ilk bor. İkincisi biz bütün dünyaya ilan kıldık ki Özbekistan'da mehnat erkin tarzda belgilenirdi. Olduğun ki zamanlarda Brown bir işe cöyleşemediyseniz 30'a yakın kavaz topuş gereğiydi. Bu arada yenge mehnat kodeksi bu kavazlarını bekar kılıp biz bütün mehnat tizimini yalpi milli mehnat tizimine yutkazdık. Barça işleyetken korxonalar, 630 bin yakın korxonalar. Bu devlet mülkü mü, ya ki cemaat mı, ya ki hususi mi, buna kat'i nazar. Ana shu elektron yangilik. Bundan tashqari har bir ishlayotgan va mehnat faoliyat ko'rsatayotganni mehnat daftarchasi ham elektron tarzda amal qiladigan bo'ldi. Buni yengilligi va afzalligi shuna iboratki, oldingi zamonlardagidek qo'shib yozish, ya'ni mehnat daftarchasini qalbaqlashtirish yoki bo'lmasa hisobotlarni o'zgartirishga elektron tizim endi ruxsat bermaydi. Bu ham korrupsiyaga qarshi bo'lgan bir hani kuchli bir mexanizm deb hisoblaymiz. Shu borada yangi Mehnat kodeksi O'zbekistonda yangi muhitni tashkil qilyapti. Muhokama yakunida qonun ma'qullandi. Nobank kredit tashkilotlari va mikromoliyalashtirish faoliyati to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni. Senatorlar ko'rib chiqqan navbatdagi hujjat shu bo'ldi. Qonun bilan banklarning ayrim turdagi moliyaviy operatsiyalarni amalga oshirish huquqiga ega bo'lgan mikrokredit tashkilotlari, lombardlar va ipotekani qayta moliyalashtirish tashkilotlari faoliyatini tartibga soluvchi normalar tizimlashtirilmoqda. Qonun bilan nobank kredit tashkilotlari xizmatlarini foydalanuvchi iste'molchilarni huquqlarini himoya qilish bo'yicha qoidalar ham majburiyatlar ham nazarda tutilgan. Endi bu yerda alohida aytishimiz kerak, shularga ko'rsatiladigan xizmatlarning maxfiyligini ta'minlash borasida ham asosiy masalalar bu yerda ko'zda tutilyapti. Senatorlar ushbu qonunni ham ma'qulladilar. Kun tartibidan o'rin olgan yana bir hujjat kiberxavfsizlik to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunidir. Uning maqsadi mamlakatimizda kiberxavfsizlik sohasidagi munosabatlarni tartibga solish. Asosiy vazifasi kibermakonda shaxs, jamiyat va davlat manfaatlarini tashqi va ichki tahdidlardan himoya qilish hisoblanadi. Muhokamalardan so'ng mazkur qonun ham senatorlar tomonidan ma'qullandi. Yalpi majlisda shuningdek organik mahsulotlar to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining fuqarolik kodeksiga qiynoqqa solishdan jabrlanganlarga yetkazilgan zararni qoplash tartibini takomillashtirishga qaratilgan qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish tizimi yanada takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunlar atroflicha ko'rib chiqildi. Turli fikr va munosabatlar qizg'in muhokamalarga yangi tahrirdagi reklama to'g'risidagi qonun sabab bo'ldi. Ushbu hujjatga zarurat shundaki, amaldagi qonunda umumiy tusga ega bo'lgan va ishlamaydigan normalar mavjud bo'lib, ular reklama faoliyati bilan bog'liq munosabatlarni to'liq qamrab olmagan.
xalqimizni ko'p e'tirozlariga sabab bo'lib kelayotgan dori vositalarini reklamasi bilan bog'liq bo'lgan demak munosabatlarni tartibga solish. Bugun o'sha televideniya, radio, bugun ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'plab o'sha dori vositalarini, biologik faol moddalarini haddan ortiq reklama qilinishi bu bir. Ikkinchidan, aynan shu reklama sohasida taniqli shaxslarning reklama qilinayotganligi va buni oqibatida esa ko'r-ko'rona, demak, o'shandan davolanish mumkinligi haqidagi taassurotni uyg'otishi va fuqarolar tomonidan, demak, o'zini o'zi mustaqil davolashga bo'lgan ko'nikmalarga o'xshagan bir holatlarni shakllanishi haqidagi fikrlar. Mana shu qonunda aniq o'sha bu 34-chi moddasida aniq belgilab qo'yilyapti. Qolaversa, yana bitta muhim jihat qonunda bu ona sutini o'rnini bosuvchi mahsulotlarni reklama qilinishi taqiqlanyapti. Bu ham juda ham muhim hisoblanadi. Yana bitta muhim jihat qonunda belgilab qo'ygan narsa bu tashqi reklama obyektlarini, demak, axborotidan foydalanish masalasi. Bu yerda, demak, o'sha vakolatli organlarning vazifalari nimalardan iborat bo'ladi. Shu bilan birgalikda o'sha reklama beruvchi va reklama tarqatuvchi o'rtasidagi munosabatlarni aniq bir tartibga solgan mexanizmning borligi ham shu qonunda eng muhim jihatlari bu hisoblanadi. Qonun senatorlar tomonidan ma'qullandi. Majlis davomida inson a'zolari va to'qimalarining transplantatsiyasi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilinishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun ham ko'rib chiqildi. Qonunda tartibga solinadigan javobgarlik munosabatlarining ahamiyatini e'tiborga olib senatorlar ushbu qonunni qayta ko'rib chiqish, unga kompleks yondashib, takomiliga yetkazish maqsadga muvofiq deb hisobladilar va uni rad etdilar. Yig'ilishda shuningdek Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili Ombudsmanning 2021 yildagi faoliyati to'g'risidagi hisoboti tinglandi. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanining chegaralarini o'zgartirish va Ko'kdala tumanini tashkil etish to'g'risidagi masala ko'rib chiqildi. Senatning 24-yalpi majlisi o'z ishini 19 mart kuni davom ettiradi.